Yigitlarining sarasi, sinfimning kirashi, botirim mening. Sen aqlli, farosatli, o'zingni hammaga o'rnak qilib qo'yishga loyiq yigitsan. Sening chiroyli kulgiching menga juda yoqadi. Lekin ozmuncha yalqovliging bor. Hayotda o'z o'rnini topish uchun yalqovlik qilma, harakatdan to'xtama. Men senga ishonaman bolam. O'z hayotingni chiroyli bo'yoqlar bilan bo'yashingga ishonchim komil. Husnixatingga e'tibor ber. Hamma fanlarga puxta tayyorlan. Kelajaging porloq bo'lsin. Seni a'lochilar safida ko'rish niyatim bor. Oq yo'l. Timur, sen juda zehnli bolasan. Meni seni juda yaxshi ko'rishimni bilasan. Men senga sinfdagi o'g'il bolalarni ishonib topshiryapman. Shularga bosh bo'lib, ularni biriktiradi degan umiddaman. O'zingga kelsak, yalqovlig'ing yaxshi bola. Sendan umidim katta. Kelajakda yaxshi kasb egasi bo'lishingga, yaxshi o'qishingga ishonaman. Ishchilar safida seni ko'rgim kelmaydi. Menga bergan va'dangni bajaradi degan umiddaman. Natijaga olib borish niyating uchun katta rahmat. Bu so'zni birinchi sinfda aytganimda ko'zimga yosh kelgan. To'g'ri yo'ldan toymay, maqsadim sari to'xtamay harakat qil. Zarina, sen mening aqlli, dono, kamtarin qizimsan. Meni ilmiy ishlar bo'yicha viloyatgacha olib borgan aqlli qizim. Sendek shogirdim borligini faxrlanaman. Sening she'riy qo'da o'qishing, fikrni erkin bayon etishing menga juda yoqadi. Mening sendan umidim katta. Sinfni birligiga o'z hissangni qo'shadi deb o'ylayman. Oldinga qo'ygan maqsadim sari to'xtamay harakat qil. Maktabimiz nomini olimpiadalarga borib, yuqori ko'taradi deb o'ylayman. Kelajakda menga o'xshagan xudoyi ustoz bo'lishimga tilakdoshman. Oq yo'l bo'lsin. Mening kichkina matematikam. Sen aqlli, adabli yigitsan. Sening o'zingni tutishing, do'stlaring bilan bo'lgan munosabating menga juda yoqadi. Men sen bilan faxrlanaman. Sendan umidim katta bo'laman. Oldindagi barcha davonlarni oshirib, maqsadga yetishingga ishonaman. Yozuv kaligrafingga e'tibor ber. Ko'proq kitob o'qi. Ko'p o'qigan, ko'p bilan bor. Shahar, oblast, respublika olimpiadalariga borib, sovrinli o'rinlarni olishingga ishonaman. Kelajaging porloq bo'lsin. Harakatdan to'xtama bolam. Men senga ishonaman. O'zingni ehtiyot qil. Sevinch, mening qizim, shirin qizim. Sen juda aqlli qizsan. Sabr amonatni sendan o'rgansam bo'ladi. Sendek shogirdim borligidan faxrlanaman. Lekin senda o'zingga degan ishonchsizlik ham bor. Bu hayotda senga zarar tegishi mumkin. Doim o'zingga ishon. Kim nima desa desin, quloq solma. Mening do'stim, muloyim bolam Ahmad. Sening mayin ovozing, aqllilik aqling menga juda yoqadi. Sportdagi ko'rsatayotgan yutuqlarimdan juda ham faxrlanaman. Kelajakda sendan yaxshi trener chiqishiga ishonchim bor. Lekin u uchun ham o'qish kerak. Yalqovlikni qadriga tushuntirganlar. Trener bo'lish uchun ham o'qish kerak.